do'konda egasi sotuvchisini oldiga kelibdi deb. Manga qarang, kyoto soda tushib ketyapti. Ertadan boshlab bitta daftar olib, ana shu magazinga kirib, aylanib, aylanib hamma narsani ko'rib, lekin hech nima olmasdan chiqib ketadi-yu xaridorlar. Ana o'shalarni sababini yozib borasan. Tushundingmi desa, hop, tushundim, xo'jayin. Bitta daftar tutib ertasiga qarab tursa, bir xotin kirib keldi, bitta qora ko'ylakni olib rosa tekshirib ko'ribdi, kiyib ko'ribdi, o'lchab ko'ribdi, choplarini ko'ribdi de, lekin olmasdan shunday chiqib ketibdi. Sotuvchi mundoq sekin daftar oldiga kelib yozib o'tganmiş. Bir xotin kirdi, bitta qora ko'ylakni rosa tekshirdi, kiyib ko'rdi, choplarini tekshirdi, lekin olmasdan chiqib ketdi. Manimcha hali eri o'lmagan bo'lsa kerak.